Katta, bugun sizni kuningiz emas shekilli, yutqizdirasiz. Oppa! Брат, katta, bugun sizni kuningiz emas shekilli, yutqizdirasiz. Брат, karmanshik bor edi-yu, uni ham yo'qotdim. O'rnida o'zim hozir. Xullas, siz chetda yurganingizda o'zgarishlar katta hozir menda, o'sish ancha yaxshi, aka. Yaxshi, katta bola bo'lib qolibsan desana mancha. Ye, Shohrux. Ha, erkak, erkak. Shoh, shoh. Qalaysan? Bo'larkan, erkaklarga o'xshab ko'chaga chiqib tursang, ha? Sinfdosh, qalay sinfdosh? Andamaysan. Брат, buni xotini mani sinfdoshim bo'lganda, shunga so'rayapman. Брат, haligi gap bor-u, nima sinfdoshingga uylanmaysan desa, burnini oqqanini ko'rib qolganmiz deydi-yu. O'sha biz ko'rib qolganmiz-da buni. Burnini oqqanini ham aytib beralaman sinfdoshni, qanaqangi причёска qilganini ham. Qatida nima borligigacha aytib beralaman xotiningni, bilasanmi? Shukur. Ha, брат. Xohlaysanmi? Onangni qatida nima borligini aytib beraman man senga. Xohlaysizmi, tilingizni sug'urib olaman. Gapingizga javob berolmasangiz, брат. Gapimga javob beraman. Keyin man seni tilingni sug'urib olaman. Брат, gapingizga javob berolmaysiz. Orqangizdan hech kim ham chiqmaydi og'zingizdan chiqqan bu gap uchun. Agar noto'g'ri gapirsam, tilimni o'zim kesib qo'lingga tutqizaman. Eshit bo'lmasam. Qalbida iymoni bor. Yuzlarida nur bor. Sochlarida san besanida bedor o'tkazgan tunlardan qolgan oqlari bor. Qo'llarida halol mehnatdan orttirgan qadoqlar bor. Yana ko'nglida san qachondir umidlarini oqlaysan degan umid yashaydi. Qaysi biri noto'g'ri? Tilingni chiqar. Til bu hayvon. Agar uni nazorat qilishni bilmasang, bir kun kelib o'zingni g'ajiydi. Yana bir joyda bidirlab yurgan eshitsam, bitta til qarzing bor, unutma.